To'xtatdingizmi? Samon qilamiz. Assalomu alaykum. Yursizmi, orom borsizmi? So'qsizmi, orom borsizmi? Nima pishiryapsiz? Men baliq pishiryapman. Bu vatandorlarga inshaalloh bu vatandorlar ham kelsa baliq pishirib beraman. Hammaga baliq pishirib berasiz. Hammaga baliq pishiraman. Baliq kilosi qanchadir? Baliqni pelan xomi 200 rupa, pishig'i 300 rupa. Tamom joyga baliq pishirayotganlar 300, 200 deydi. Sizlar ukalangiz cho'tin bir mashvara qilgansizlar o'tib. Albatta, albatta ittifoqlikda. Uchun bu tijoratga baylangiz uchun tafovut emas. Ittifoqlikdan bo'ladi. Ittifoqlikdan. Ittifoqlikdan. Men uni muqobiliga masalan ichini kamroq qilib, o'zimni ganda qilib yo inshaalloh hammamiz ittifoq bayimiz bir. Xomi 200, pishig'i 300 Baliq bir rupa. Baliq bayi ham bir bay. Dili xohlagan har kim har joydan yesin. Har yerdan yesa ixtiyori bor. Bale, bale. Shu bugun Eidga taqriban necha joyga baliq pishirilyapti shu Eidgohga? Taqriban 20 illa 25 joy. 20-25 joyga. Taqriban. Baliqdan boshqa go'sht ham bormi? Tovuq go'sht bor, boshqa amsoli chispo, bargaru, bu zotlar ham bor. Jildaki mashallah siz baliq pishirasiz. Bale. Ismingizni so'raganini yo aytgani ham yaxshi emas. Bon ham necha kilo baliq o'tkazasiz? 200 kilo, 200 dan balandroq, 300 ga bormay shu o'rtaga Baliq o'tadi. Men o'tkazaman. Ba'zilar ko'proq ham o'tkazadi, kam ham o'tkazadi. Tanho bir itga pishirasizmi yo ikki itga? Idi Ramazonga. Idi Ramazonga baliq pishiramiz, o'ngasin boshqa do'kon qilamiz. Agar Idi Qurbonga baliq pishirsangiz nazaringizdan o'tami? O'tadi, O'tadi. O'tadi. Go'sht Kamroq bo'lsa, kamroq. yana har kimga ikki, yana bir qing 100 kilo, 100 kilo har kimniki bo'lsa o'tadi. Tashakkur. Sizni ko'rayotganlarga nima payomingiz bordi? Faqat joni jo'r bo'lsin, oyanda etga sho'rga bo'lsin biz oldimizga. Inshaalloh. Tashakkur. Har kimning vaqtdagi maqsadi Alloh Sihat salomat bo'ling. Tashakkur. Sog' bo'ling. Alaykum salom. Sihating yaxshi, joning jo'r, orom borsanmi? Xush kelibsan. Jo'rsanmi? Injenersan? Sog'sizmi? Sog'sizmi? Orom borsizmi? Jo'rsizmi? Bir musohiba, bir musohiba, 1000 follower zamonati. Xush kelibsizlar, xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. Buni qo'yib to'xtaganimni dalili bor. Ko'r baxayr, sog'sizlarmi? Sizlarni mashalloh, mashalloh. Mehmonoy vija joylaringizdan injener so'rab baxsh bo'lsin, bir daqiqa to'xtatamiz. Itga shor yaxshimi, qariya yaxshimi? Qariya, qariya. Itga qariya yaxshi. Shulardan emas, uzoq joylarda kelgan bo'lsa. Ammo qariya yaxshi. Qariya yaxshi ekanda kelibdi. Katatarin tafriq qariyaga nimadir itga? Futbol. Futbol. Tashakkur. Tashakkur. Injener sohib muhtaram, xush kelibsiz. Salomat bo'ling, sog'siz. Sizni ko'rayotgan do'stlarga avval nima payomingiz bordir? Avvalan tamoman do'stlar dur nazdikka itni tabrik deyman. Xotirangizga bir it sizlar bizlarda bir mahfil pras samimiyat va pras nimamiz. Va umuman shiki sizlar bizlar shu inshaalloh Eid barguzor bo'ladi. Hammamiz bir safo samimiyatga shu nima qilamiz inshaalloh shu o'zi. Tashakkur. Bir ro'za namoz deydi. Bi deydi Sayyid Fitr degan istiloh. Ro'za namoz deydigan nima jikkan narsa bo'ladi? Dar kul meva xushk sizlar bizlardagi degan. Tashakkur. Sog' bo'ling. Injener bo'ling. Sihat salomat bo'ling. Xush kelibsan. Itga Tibirga nima programming bor? Bir alova ikki futbol. Barobarlik futbol bir shu defa xona-ba-xona bir gasht qilmoqchimiz do'stlar. Mana bular bilan bir tafriq bir molab chiqarga chiqib sinalib qilmoqchimiz inshaalloh. Ojibojon, askartni Mazor Sharifdan oldingmi? Bale. Qiymati qanchadir? Ne 600 olamiz. 600. Ikkovlaringizni askarlaringiz, putlaringiz bir raqam. Bir rang. Hamisha qalblaringiz ham bir raqam bo'lsin. Sizni ikkovlaringizni ko'rayotgan do'stlarga ham nima payomlaringiz bordir? Bizlar ularga avval xit tabriki beramiz. Do'mi kancha arziya bo'lsa xush-xushol bo'lsin deb dunyo bezatamiz. Tashakkur. Salomat. Doktor Sevsizim, xush kelibsiz. Sihat salomat bo'ling. Seni ko'rayotgan do'stlarga avval otingni boshlaysanmi? Meni otim Ahmad Mo'in. Ahmad Mo'in taxallusi nimadir? Taxallusim Niyoziy. Oqoy Niyoziy. Ahmad Mo'injon, Oskarni qancha olding? Oskarni 700 rupa oldim. Tibirdan yo Tibirdan tashqaridan? Tugzordan oldim. Tugzordan. Bugun buga nima uchun jamsizlar? Bugun Eid Ramazon. Eid Ramazon. Eid Ramazon uchun. Eid Ramazonga yaxshi chakar bo'ladimi, Eid Qurbonga? Eid Qurbonga yaxshi chakar bo'ladi. Hatman go'sht yeganni sog'inib. Tashakkur. Koloni nishiga tiktirdingmi? Kolon. Koloni quvayga qanchaga tiktirding? Koloni 200 rupaga. 200 rupaga. Salmoniga qanchaga choching tuzatding? Salmoniga 50 rupiya. Navbat ham oldingmi yo xullas navbat bor edimi? Navbat oldim. Salmoni shuluq edimi? Shuluq edi. Tashakkur. Seni ko'rayotgan do'stlarga nima payoming bordir? Payomim shuki, Eid Ramazonga bir-birini qavmi qariblarnikiga mehmoni bo'lsin. Etkashlar qilsinlar. Etkashlik qilsin. Tashakkur Ahmad Muinjon. Sihat salomat bu, sog' va omon qol. Mana bu yerga ham doktor sahib muhtaram, jo'rtaklar, hosh sahib muhtaram, sog'sizmi? Orom borsin. Tashakkur, salomat bo'ling. Oromsizmi? Ko'rganingiz zo'r. Shukur, hosh sahib. Xo'sh. Otingizni do'stlarga bag'ishlaysizmi? Xo'p, men Hoji Mehrillo. Assalomu alaykum. Sihatmand sog'sizlar va idlaringiz muborak. Inshaallohki bir Eid qilib o'tkaringizlar. Jori janjal, bunday gaplarni vaqab barkinor qallab qo'yingizlar. Va baysilar desam xulosa mo'tariskildor, mo'tardor ko'p ehtiyot qilingizlar. Bu bir zindaligi hayotda inson. Maqsad bir qonunni davlatdan murod qilib baysilar bir yaxshi Eid qilib o'tkaringizlar. Tashakkur, hosh sahib, motorsiklni tez haydasan u bularni. Motorsikl tezsa bir mayda bachalar keladi. Har ta uradi navgor yo xudo Eid xohlasa ro'zlari bir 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 hodisa degan. Tashakkur. Ha. Hosh sahib, katta tarin tafrih birga Eid ro'zlari nimadir? Futbol, Futbol. malisi. Futboldan boshqa ham tafrih bormi? Futsal. Futsal, futbol. Bundan boshqa tafrih maydonga yana chimlar, fazolar mashallah ko'p. Chiqamiz, Sizni tafrih ko'rayotgan qilamiz. do'stlarki xorij Afg'onistonga ko'radi yorlar. Ularga nima payomingiz bor? Ularga payomim shuki, inshaalloh hamma joyga bo'lsa, ittihod ittifoq bo'lsinlar. Ittihod ittifoq bo'lmasa hech bir narsa bo'lmaydi. Bizni ittifoq qilmagan shart meshavat paydo, xudochilizda tidar ittifoq ne'mat. Tashakkur, sog' bo'ling hosh sahib. Salomat bo'ling. Sihat salomat bo'ling. Xayr ko'ring hosh sahib. Bilolsanmi? Bilol. Askarni qanchaga olding? 850. Bilol To'yxo'jadansanmi, Davutimdan? Yo'q, Tibirdanmi? Timirdansanmi? Xo. Bilol necha yoshingasan? 14. 14 yoshingga. Eidga nima ish qilmoqchisan? Nima programming bordir? Program chiqib marimda xonalariga Eid muborak. Eid muborakka borasan. Mutarsizling ham bormi? Tez haydasanmi ohista? Ohista har joyga tez Futbolga qaraganing borasanmi? Qaysi tingga to'p o'ynaysan? Navin tur. Navin to'rga to'p o'ynaysan. Mashalloh Bilol, ofarin, tashakkur. Sihat salomat. خوب هستین، بخیر هستین، خوش آمدین. بخیر هستین، ایتان پیش از پیش تبریک باشه. همچنان از شما تبریک باشه. چی داری اینجا؟ اینجا کرواو داریم، مال گلاس داریم، مال بالا داریم، مال لیمو داریم. گیلاس چند روپه است؟ 5 روپه 10 روپه است. 5 روپه 10 روپه. برای بینندگان محترم channel یوتیوب چه پیامی دارین؟ channel یوتیوب سرپل نیوزداری که شما را از طریق اینمی یوتیوب میبینن چه پیامی دارین؟ هیچ پیام خاصی نداریم، می کلیگی را تبریک میگم. هیچ مشکل دیگه نداریم. عید در غربت خوب است یا در وطن خوب است؟ وطن خوب است دیگه. تا به حال مسافرت هم تجربه کردی؟ بله. در کدام کشور؟ ایران. در ایران. در عید رفتین؟ این نرفت. در عید اشتراک نکردین؟ صحت سلامت باشین. نام مبارکتان برای بینندگان؟ بحرالله. بحرالله. از مرکز سنچارک. بله، مرکز سنچارک توزار. تشکر، صحت سلامت باشین. زنده باشین. زنده باشین. سلامت باشین. اینمی خیرات مبارک بگیرید. Aziz hurmatli og'alar, kichaykan, jikan, go'sht, en, on tamom narsa etga bor ekan. Mana bu yerga bir narsa aylanib yotibdi. Bu yoqqa bir nima ekan? Bir ko'raylik. Qabristonlarga mardim chiqibdi, qabrlar ustiga. Tezroq bosilar keyin. Aynan. Va mana bu yoqqa sari aylanamiz. Bu yoqqa nima gap bor ekan? Har joyga kim mardim to'yda aylanib keladi. Sizlar nima qilyapsizlar? Yursanmi, oromsanmi, sog'sanmi? Samir, nega nimaga to'xtabsan? Mana shunday bir itga kelibmiz ustoz. Etga kelibsanmi? Seni ko'rayotgan do'stlarga nima payoming bordir? Do'stlarga ko'pdan ko'p salomim bor. To'xta, qibillamay to'xta. Najotjon yaxshisanmi? Musharraf yaxshisanmi, yursanmi? Itga Tibirga nima gaplar bo'ladi? Birga bilmayman, nazarimga shunday yaxshi it bo'ladi, yaxshi futbollar bo'ladi, to'rlaminlar, futbollar. Futbolga vazifang nimadir? Darvozabonlik. Darvozabonlik. Muntaqab Tibirga. Muntaqab Tibirga. Xohlaysan oyandaga qanday bir darvozabon bo'lsang? Oyandaga shunday bir behtarin darvozabon. Tibirgami, Tibirdan chiqargami? Tibirga, Tibirdan tashqariga ham avval Tibirga, so'ng Tibirdan Tibirdan chiqarga. Tashakkur. Seni ko'rayotganlarga nima payoming bordir? Idlari tabrikmi emasmi? Idlari peshasi pesh tabrik bo'lsin. Tashakkur. Seni ham iding tabrik bo'lsin. Samir, bu kampalni qanchaga olding? Kampal ustoz bir rafiqimniki. Bir rafiqingniki. Koloni hayot pulisi itga qancha bo'ldi tibirga, hayotlarga? Hayotlarga bir 500 lira bo'ldi ustoz. 500 lira. Hayot puli bek qimmat bo'pti. Qimmat ustoz. Tashakkur. Otingni boshlaysanmi? Otim Nijot Qodiriy. Nijot Qodiriy. Nijot Qodiriy. Hozir bu yerga nimaga muntazirsan? Avval salom va do'st yorlarga, salom sizga. Xo'p, bega ustod o'sha Samirxon va Andijonlar bilan bir aks olgan to'xtabmiz. Xo'p, muntazirmizki, Id o'qilsa. Eid o'qilsa. Ba'd az Id nima programlaring bordir? Ba'd az Eid do'st yorlar jamlab baxayr bir qavmi xeshtika borib, Eid yor muborak. rafiqga Eid muborak. Najotjon, seni ko'rayotgan do'stlarga nima payoming bordir? Hammasi jo'ri sehatmand bo'lib, xo'p, gazand ro'zg'ordan omon bo'lib, xo'p, garchi Eid ro'zida bega emas, biz ular sog'inganmiz garchi, xo'p, shod va xurram bo'lib, Eidlarni samim qalb tabrik deyman. Va hamchinon, xo'p, degan xush bo'lsinlar. Qodir Husayev, ko'ylakni bega tiktirdingmi mazorga? Mazorga tiktirdim. Mazorga hayot puli qanchadir? Mazorga 300 rupa. Mazorga 300 rupa. Tashakkur. Sihat salomat bo'l. Qandaysan? Yaxshiman. Yursanmi? Kampalni kim olib berdi? Najotga. Najotga bu itga bu koloni Najot akang olib berdimi? Yo otang Erondan yuboribmi? Kirmishda otam Erondan. Kirmishda yuborib, Erondan yuboribmi? Kuting yaxshimi, yomonmi? Qo'shing keladimi kutingni? Qara kuti yaxshimi? Xo'p, oq kuti yaxshimi? Ular ikkovi. Ikkoving bilan. Oting nimadir? Otim Ahmad Javod. Ahmad nimadir? Ahmad Javod. Ahmad Javod. Opparin. Biga nima kelibsan? Itga kelibsanmi? He. Itga qo'lingga xina ham qo'ydingmi? He. Oo, bu xinani man billa qalblar noshta qilmabsan. Xo'p. Xudoydod akang seni ko'radi, unga nima deysan? Kelsinmi, kelmasmi, sog'inibsanmi, sog'inmabsanmi? Kelsin. Tibrga kelsinmi? Sog'inibsanmi? Opparin. Mashalloh, qo'lingni ber. Opparin. Bu jag'ani tiktirdingmi yo sotib oldingmi? Qayrilgan jag'a. Qayrilgan jag'ami? Qayrilgan jag'adan qo'shing keladimi, bunday katta bola jag'adan qo'shing keladimi? Ikkovidan. Qaysidan ko'p qo'shing keladi? Ular ikkovi. Ikkovi ham bo'ladi. Opparin, mashalloh. Sihat salomat bo'lingizlar, hurmatli ko'raydigan do'stlar, bizlarni taqib et. Assalomu alaykum. Oting nimadir? Shabir Ahmad. Shabir Ahmadjon, itga kelibsanmi? Askarni qanchaga olding? Askartdimi? 600 rupa oldik. Shu yil Salmoniga sapga ham to'xtadingmi? To'xtadik, he. Qachon chochingni tuzatding? Chochimda tunavgacha tuzatdim. Navbat kech keldimi? Navbat ko'p kech keldi, 11 bajaga keldi. Koloni hayotisini qancha pul berding? Kolani hayotisini 750 rupa berdim. Kimga tiktirding? Kolanimi? Bir kolan bir qorvachaga tiktirdim. Qorbachaga. Tashakkur. Kampani. Seni ko'rayotgan do'stlarga nima payoming bordir? Meni ko'rayotgan do'stlarga shu yerda tabrik aytamiz. Arjiga bo'lsa jonlari jo'r bo'lsin. Mana bu kampal seniki emasmi? Meniki. Aha, kampaning bir raqam, koloning bir raqami. Mashalloh, kampal ham koloni o'zidanmi? Kampal ham kolon o'zidan. Qanchaga lukkasi qancha masraf qilding? Lukkasiga 750 rupa berdim. Kolo, kampal tikkani. 750 arzon emasmi? Bu arzonmi? Baland. Yo'q, tikkanlari bilan bilan hammasi 750 Lukka ga tikkani mana 750 rupa berdim. Bir o'zing yagrangsanmi yo boshqa shuni yagrang handivaling ham bormi? Yo, bir o'zim shunday yagrangman. Toqasan. Toqaman. Tashakkur. Sog' bo'l. Assalomu alaykum. Ha, qandaysan? Yursanmi, boramsanmi, sog'sanmi? Shukr. Otingizni avval do'stlarga ayting. Otim Ahmad Mushavvid. Ahmad Mushavvid. Tivirdanman. Tivirdan. Bugun ro'za avval Id hanuz o'qilgan emas. Yo'q, hanuz o'qilgan emas, endi bir 5-10 daqiqadan nari baxayr o'qiladi. Idga nima programingiz bor? Idga faqat shakarrog'lik shu degan. Bu Id qurbon namozimi, ro'za namozi? Ro'za namozida. Ro'za namozida go'sht ham yo'q. Go'sht Go'sht yo'q, faqat baliq bor, shu tovuq go'sht pishiradi, shunday qovurdoq bor degan. Baliq yemoqchisizmi? Inshaalloh. Yo'q, vaqt erta ilgari yedingizmi? Kecha ham yedik, endi baxayr bir o'z ham yeymiz. Biduni do'stlar ham yemang. Men ham qolmang. Yo'q, do'stlar men ham degan. Tashakkur. Sizni ko'rayotganlarga nima payomingiz bor? Men faqat Eid tabriki beraman, har jiga bo'lsa jonlari jo'r bo'lsin. Xo'p, faqat payomim mana shu. Tashakkur, sihat salomat bo'ling. Tuzatguncha. Mana bahor mushakil ko'kalam bo'lgan va Idgohga ham mardim mushakilcham. YouTube'ga film olyapman, videolaringizni olmayman. YouTube'ga olyapsiz. Videolaringizni olmayman. Ha? Videolaringiz, ha, kengashlaringizni. Eidgoh kelsin. Mana baqara olib boring. Bir. Qarang. Qo'lingni qo'yma, qo'lingni qo'yma. Akangga qara. Mana menga qara. Soniyani chiqaring, ko'p.